Malcolm X. Malcolm X. Ta'lim bizning kelajak uchun pasportimizdir. Kelajak unga bugun tayyorlanayotgan odamlargagina tegishli. Men islomga ishonaman. Men musulmonman va musulmon bo'lishning hech qanday yomon joyi yo'q. Islom dinida hech qanday yomonlik yo'q. Bu bizga faqat Allohga xudo deb ishonishni o'rgatadi. Sizlarni nasroniy bo'lgan ba'zilaringiz men ishongan koinot va osmonlar yaratuvchisi bo'lmish xudoga ishonasizlar. Biz hammamiz borliqni yaratgan mana shu zotga e'tiqod qilamiz. O'rtamizdagi yagona farq shundaki, siz uni xudo deb ataysiz, biz esa Alloh deymiz. Agar siz hurriyat uchun badal to'lashni istamasangiz, siz hurriyatga arzimaysiz. Yuqoridagi so'zlar vazir, fuqarolik huquqlari faoli va taniqli qora tanli millatchi lider Malcolm X ga tegishli bo'lib, u 1950 va 1960-yillarda Islom millati tashkilotining vakili bo'lib ishlagan. 1965-yil 21-fevral kuni Malcolm X Harlemdagi Audubon bal zalida ma'ruza o'qiyotgan mahali otib o'ldiriladi. Vafotidan so'ng u butun dunyo bo'ylab, nafaqat musulmonlar uchun, balki boshqa din vakillari uchun ham haqiqiy ilhombaxsh va ruhlantiruvchi simo bo'lib qoldi. Biz bugun sizlarga uning murakkab va mushkulotlarga to'la kechgan, islomga butunlay baxshida etilgan umri haqida hikoya qilamiz. Ko'plab musulmonlar uchun Malcolm X yetakchilikning haqiqiy namunasi. Unda isyonchilik va islohotchilik, xayrixohlik va jo'shqinlik, o'z fikr va qarashiga ega olim simosi mujassam. Malcolm X'ning hayoti, uning inson sifatidagi evrilishi, shuningdek, afroamerikalik madaniyatiga jiddiy ta'sir ko'rsatgan ko'plab ichki va tashqi o'zgarishlar tufayli ham murakkabdir. 1925-yil 19-mayda Nebraska shtatining Omaha shahrida qashshoq oilada Errol va Louisa Littlening 4-chi farzandi sifatida dunyoga kelgan Malcolm o'z davrining eng faol qora tanli millatchi yetakchilaridan biriga aylana oldi. Malcolmning otasi baptist voizi bo'lgan. U qora tanli millatchilik g'oyalarini targ'ib qilgan. Bu esa Ku Klux Klan kabi oq irqchi guruhlarga yoqmagan. Klanning doimiy tahdidlaridan so'ng Malcolmning otasi shafqatsizlarcha o'ldiriladi. Rasmiylar esa aybdorlarni jinoiy javobgarlikka tortishdan bosh tortadi. Uning onasi esa ruhiy kasalxonaga yotqiziladi. Bolalari, shu jumladan Malcolm, mehribonlik uylariga yuboriladi. U irqchilikning azob-uqubatlarini o'z tanasida his qildi. Yoshlik yillaridanoq ta'lim olish va boshqa imkoniyatlardan mahrum bo'ldi. 6 yoshida otasidan, 12 yoshida onasidan ayrilgan Malcolm uchun jinoyat ko'chasi yagona va yangi umidli dunyo bo'lib ko'rindi. Onasiz va otasizlik uni ko'chalar ta'siri va nomaqbul xatti-harakatlarga qarshi himoyasiz qoldirgandi. Malcolmning yoshlik vaqti dastlab mehribonlik uyida, keyin esa tarbiyasi og'ir voyaga yetmaganlar muassasasidagi maxsus maktabda kechdi. Amerikada uni isloh maktabi deyiladi. Malcolm o'rta maktabni bitirmayoq uni tashlab ketadi va jinoyat olamiga kiradi. U giyohvand moddalar savdosi, qimor o'yinlari va talonchilik bilan shug'ullanadi va 21 yoshida o'g'irlikda ayblanib, 10 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Isloh maktabida ishlaydigan bir odam Malcolmga islohot so'zining asl ma'nosini aytdi. Ayni shu gap Malcolmning hayotdagi missiyasining timsoli bo'lib qoldi. U shunday degan edi: "Isloh bu o'zgarish va yaxshilanish demak." Malcolm yangi makonda mislsiz o'zgarishlarni boshdan kechirdi. Oq tanli sinfdoshlari tanasining rangi tufayli ega bo'lgan imkoniyatlar Malcolm uchun mavjud emas edi. Shunda u faqatgina o'rganish ustunlik bermasligini anglab yetdi. U aytadi: "Ayni shu lahzadan boshlab o'zgarishga qaror berdim." Ma'lumki, Malcolmning familiyasi X. Buning boisi shunday: qullik davrida afrikalik qullarni o'z egalarining familiyasi bilan chaqirishgan. Ularning o'z ismi, nomi bo'lmagan. Malcolm qul egalari nomidan voz kechish, o'zining mavhum tarixiga ishora va islomga sadoqati izhori sifatida familiyasini Littledan X ga o'zgartiradi. U o'z izdoshlarini ham o'z familiyalarini o'zgartirib, o'rniga X ni qabul qilishga chaqirgan. Undagi ta'lim olish va atrofdagilar bilan hamkorlik qilish istagi o'rnini umidsizlik egalladi. Bu Malcolmning cherkov va xudodan umidsizlikka tushishi bilan bog'liq edi. Quyidagi savol Malcolmning ich etini yerdi. Qanday qilib mehribon xudo
odamlardan bir irqning farog'atda yashashiga va boshqa irqning esa ayirmachilik va kamsitishlar ostida hayot kechirishiga ruxsat berishi mumkin. Lamotening ta'kidlashicha, Malcolm X'ning oq dunyodan voz kechishi, unga qarshi isyon ko'tarishi va afroamerikalik dunyoqarashni qabul qilishi uning nasroniylikni rad etishi bilan chambarchas bog'langan. Natijada, Malcolm butun e'tiborini o'z muhitidan tashqaridagi dunyoga qaratdi. U yerda uni qabul qilishdi va u Harlem ko'chalarining qizg'in hayotiga kirish huquqiga ega bo'ldi. Shundan so'ng u buzg'unchilik va o'g'rilikka mukkasidan ketgan ko'cha bezori bolalar bilan yaqinlashdi. Bu davr ham og'ir kechdi. Tarjimai holida ushbu yillar mobaynida ham aqliy, ham jismoniy nihoyatda toliqqan edim, deydi u. 1946-yilda u kisavurligi uchun qamoqqa olindi. Qamoqxonada kechgan yillari uni yanada umidsizlikka mixlaydi. Uning ta'biri bilan aytganda, panjara ortida inson hech qachon isloq bo'lmaydi. Odamni zindonband etish jinoyatlarni, qonunbuzarliklarni yanada ko'paytirib beradi xolos. Qamoqdagi hayotining so'nggi 2 yilligida Malcolm non va pishloq yeyish bilan kifoyalangan. Sababi shuki, qamoqxona xodimlari unga cho'chqa go'shti tegmagan taomlarni berishni rad etishgandi. Bu uning qamoqdan chiqqanidan so'ng jarrohlik amaliyoti uchun kasalxonaga yotqizilishiga va sog'ligida muammolarga sabab bo'ldi. Ayni shuning asoratidan u yillar davomida shifokorlar tavsiyasi bilan yuqori dozada vitaminlar va tabletkalar qabul qilib yurdi. Malcolm 21 yoshga to'lmagan va uzoq muddatli qamoq jazosini o'tayotgan bir paytda Islom millati tashkiloti faoli Ilyos Muhammad uning oldiga keladi. Unga Alloh va Islom millati AQShda tuzilgan qora tanli musulmonlar tashkiloti haqida tushuncha beradi. Ayni shu ondan boshlab Malcolmning hayoti yana tubdan o'zgarib ketadi. Dastlab u Ilyos Muhammadga maktub yozmoqchi bo'ladi. Shunda savodi juda yomon bo'lgani bois, yozuvini hatto o'zi ham o'qiy olmasligini payqab, mustaqil ta'lim olishni yo'lga qo'ydi. Ishni lug'atdan boshladi. U har kuni lug'atning bir sahifasini qog'ozga ko'chirib olib, uni ovoz chiqarib o'qiydi. Bu uning so'z boyligini oshirdi va unga o'zi bilmagan so'zlarning ma'nolarini tushunishga imkon berdi. Malcolm endi kitoblarni o'qiy oladigan va ular aslida nima deyotganini tushunadigan bo'ldi. U qamoqxonadagi kunlarini kutubxonada kitoblar o'qish, odamlar, hayvonlar, joylar, tarix, falsafa va ilm-fan haqida o'rganish bilan o'tkazardi. O'qishlar orqali Malcolm qora tanli qullarga nisbatan qilingan vahshiyliklar va qullikdan keyin qora tanlilarning degradatsiyasi haqida ham ko'p narsalarni bilib oldi. Shayx Hamza Yusuf, Amerikadagi Zaytuna kolleji rahbari, o'z nutqida Malcolm haqida quyidagilarni aytgan edi. U tarixni o'qirdi. Buyuk tarixchi Durantning sivilizatsiya bayonlarini o'qidi. Ko'p jildli dunyo tarixini o'qidi. Gerodotni o'qidi. Arnold Toynbee'ni o'qidi. Falsafani o'qidi. Qamoqxonada ajoyib bir kutubxona bor edi. Uning aytishicha, bu kutubxona qamoqxonaga hadya qilingan edi. Agar siz Alcatrazga tashrif buyursangiz, ularda kichik qamoqxona kutubxonasi borligini ko'rasiz. U yerda hozir kitoblar yo'q, lekin devorlarda mahbuslar falsafaga qiziqqanlari va Kant va boshqa faylasuflarni chuqur ishtiyoq bilan o'qiganlari yozilgan. Malcolm Kant, Schopenhauer, Nietzsche'larni o'qirdi. Uni ayniqsa Spinoza hayratda qoldirgan. U g'arb sivilizatsiyasini katta bir ko'lanka qoplagan deb hisoblardi. Qahramonimiz Afroamerika tarixini o'qish mobaynida qora tanlilarning ruhi haqida ham ma'lumotga ega bo'ldi. Malcolm favqulodda notiq bo'lib, g'oyat o'qimishli va teran aql sohibi edi. Bu odam o'zini, o'z nafsini tarbiyalash yo'lida juda qiyinchilik bilan kurash olib bordi. U yillar davomida tinim bilmay o'qidi. Qamoqda tong sahar soat 3 gacha o'qirdi. U o'qish uchun zalning chirog'idan foydalanardi va har 58 daqiqada qorovul kelib ketgani bois xonasiga qaytardi. Chunki bu vaqtda ularga o'qishga ruxsat berilmasdi. Qo'riqchi kelganda u o'zini uxlayotgandek ko'rsatardi. Chiqib ketgach, joyiga qaytib borib, o'qishini davom ettirardi. Bu inson Malcolm X bo'ladi. Buyuk insonlarni buyuk qiladigan narsalar tartib-intizom, o'z-o'ziga qarshi kurashish va dangasalikni yengish, oson yo'ldan borish kabi vasvasalarini chetlab o'tish qobiliyati demakdir. U yuksak intizomli shaxs edi. Ham axloqiy, ham aqliy va ham ruhiy intizomga ega edi. Ilyos Muhammad va uning Xudo, Alloh haqidagi uzoq suhbatlari hamda akasi Filibertning doimiy maktublari tufayli bir necha oylik izlanishlardan so'ng Malcolm islomni qabul qilishga qaror berdi. Bu o'zgarish pallasi u uchun oson kechmadi. Negaki, avvalgi hayoti, fikrlashi va harakatlariga zanjir solib turar edi. Shunga qaramay, islom dinini qabul qilishga yurakdan jazm etdi va bu dinning qora tanlilarni yuksaltirish, ularni past tabaqadan olib chiqib, hurriyat tomon boshlay olishga mutlaq ishondi. Uning fikricha, xristianlik dini qora tanlilarga nisbatan ayovsiz munosabatda bo'lib, ularni odam o'rnida ko'rmas edi.
Ushbu omillar sabab u xristianlikdan tamomila uzildi va o'zini islomga baxshida etishga azm qildi. Malkolm uchun Allohga bo'ysunishning eng qiyin jihati ibodat qilish, namozni o'rganish edi. Bu butunlay himoyasiz ekani va agar qamoqxona qiyinchiliklarini yengib o'tishni istasa, oliy kuchdan yordam va ko'mak zarurligini tan olishni anglatardi. Malkolmning o'zi shunday ta'kidlaydi: "Men o'zimni tizzalarimni bukishga majburlashimga to'g'ri kelar va sharmandalik va uyat to'lqinlari meni orqaga qaytishga majbur qilar edi." O'zining qabih va ojiz ekanligini tan olib, aybiga iqror bo'lib, Xudodan yolvorib kechirim so'rash dunyodagi eng qiyin ish, ammo men qaytmadim. Allohga tom ma'noda bo'ysunishga va ibodat qilishga o'zimni majburlayverdim. Bundan to'xtamadim. Malkolmning bu itoatkorligi, uning hayoti faqat o'tmishdagi tajribalardan iborat emasligi, uni mavhumlik va oddiylikdan qutqaradigan kelajak ham borligini tushunishga yordam berdi. Qolaversa, Malkolm o'z e'tiqodi va islom millati haqidagi bilimlarini oshirib bordi. U mazkur ta'limotni o'rganishni va uni hayotida qo'llashni juda istar edi. Bu e'tiqod tizimi Malkolmni o'zligini anglash yo'li tomon boshladi. U boshqa ko'plab afroamerikalik erkak mahbuslar qatori islom millati harakatiga qattiq bog'langan edi. Chunki bu diniy tashkilot qora tanlilarning shaxsiyatiga katta e'tibor qaratgandi. Sotsiolog Magnus O. Basseyning fikricha, islom Malkolmga ko'ra erkinlik, adolat va tenglikni anglatadi. Shuningdek, islom afroamerikaliklarga insonlik e'tibori bilan Xudoning yerdagi o'rinbosari, xalifa mavqeini taklif qilgan, nasroniylik esa ularni la'natlangan mavjudotga aylantirib qo'ygan. Bassein yana shunday ta'kidlaydi: "Xristianlik afroamerikaliklarning miyasini yuvdi va ularni aqliy, axloqiy va ma'naviy jihatdan eng qora millat qatoriga kiritdi." 1952-yilda qamoqdan chiqqanidan boshlab, qora tanli musulmonlar tashkiloti safini tark etgunga qadar Malcolm X nafaqat tashkilotning eng ko'zga ko'ringan vakili, balki uning me'morlari va qizg'in tarafdorlaridan biriga aylandi. Malcolmning yagona tashvishi uzoq vaqtdan beri ijtimoiy adolatsizlik va institutsional irqchilik qurboni bo'lgan o'z xalqining ahvolini tubdan o'zgartirish edi. Uning muddaosi o'z davrining mas'ul shaxslariga mavjud ahvol uchun javobgar ekanliklarini eslatib, diqqatlarini qaratish edi. U o'z-o'zidan nafratlanish, johillik va giyohvandlik kabi holatlarni davom ettirmaslik muhimligini bot-bot ta'kidlardi. Ilyos Muhammadning vasiyligi ostida Malkolm tashkilotning vazirlaridan biri sifatida yangicha fikrlash va yashash tarziga sho'ng'idi. Bundan tashqari, Malkolm ustozi Ilyosga alohida mehr va ehtirom bilan bog'langan edi. Bunday buyuk hurmat natijasi o'laroq, Malkolm Allohga bo'lgan sadoqatini isbotlash uchun tinimsiz harakat qildi. Qur'onni o'qish hamda ustozidan o'rgangan boshqa hamma ilmlarni Detroit va ko'plab shaharlar ko'chalarida dinni yangi qabul qilganlarga ham o'rgatishga shoshildi. Malkolm juda mehribon edi va hamma muhtojlarga g'amxo'rlik qilardi. Uning yordamchisi bo'lgan Benjamin Karimning so'zlariga ko'ra, hech qachon tabassum qilmaydigan va doimo ma'yus ko'rinadigan bir ayol bor edi. Malkolm buni payqab qoldi va bir kuni undan nega sira ham tabassum qilmasligini so'radi. Bunga javoban ayol og'zini ochdi. Shunda Malkolm uning barcha tishlari chirib ketganligini ko'rdi. Malkolm ertasi kuni ayolning oldiga kelib, qo'liga tishlarini davolatish uchun yetarli pul tutqazdi. Ayol bundan hayratda qoldi. U o'sha oqshomni uning uchun pul yig'ish bilan o'tkazgandi. Aytishlaricha, u kuniga o'rtacha 18-20 soat ishlardi va kechasi o'rtacha 2 soat uxlardi. Bundan uning rafiqasi Betty shikoyat qilgan. Malkolm qora tanlilarning millatchilik haqidagi guruhlariga qo'shilib, ularning jamiyatdagi ijtimoiy-siyosiy hayotida faol ishtirok etish orqali mavjud ahvoldan chiqib ketishga unday boshladi. Islom millati tashkilot sifatida odatda jamoat forumlarida va ijtimoiy-siyosiy suhbatlarda qatnashmasdi. Ammo Malkolm o'zining munozarali retorikasi va ijtimoiy faollikka yondashuvi orqali islom millatini milliy sahnaga olib chiqdi va unga siyosiy tus berishga urindi. Shu yerdan ziddiyat yuzaga chiqib, ustozi va boshqa safdoshlari bilan aloqasini uzishga majbur bo'ldi. 1952-yildan 1963-yilgacha islom millati a'zolari 500 dan 30 minggacha o'sdi. Qo'lga kiritilgan mislsiz shon-shuhrat va jamoat ishlari sabab Federal qidiruv byurosi Malkolm va islom millatini yaqindan kuzata boshlaydi. Malkolm o'ziga qilingan o'lim tahdidlari va ikkiyuzlamachilik sharoitida islom millatidan chekinadi. Ammo u uchun diniy tushuncha va haqni izlash jarayoni davom etardi. U ruhiy kamolatga erishish ilinjida hajga borishga qaror qildi. Mashhur g'arb yozuvchisi Louis Adekaro Jere aytganidek, haj Allohga bo'lgan sog'lom e'tiqod va ixlosning, gunohlardan poklanishning va barcha musulmonlar qardoshligining to'laqonli ifodasidir hamda musulmonlarni islom osida birlashtiruvchi eng kuchli omillardan biridir.
Malkolm uchun bu ziyorat hayotidagi eng muhim burilish nuqtasini, shuningdek, haqiqat talabidagi yo'lining rivojini anglatar edi. Malkolm rafiqasi Bettini erkalab, "Olma Betti" deb atardi. Janob X ayoli Bettiga sevgi maktublari yozar, hamda u va bolalari uchun sovg'alar sotib olib, surprizlar qilardi. Chet elda bo'lganida zavjasiga namozni qazo qilmaslik kerakligi haqida telefon orqali bot-bot doim eslatib turardi. Maya Angelou'ning so'zlariga ko'ra, Malcolm X Birlashgan Millatlar Tashkilotida nafaqat irqchilik, balki jinsiy ayirmachilikka ham qarshi kurashgan. U shuningdek, ayollarning ta'lim olishini qattiq qo'llab-quvvatlaydi va ayollarni bir nechta eng yuqori rahbarlik lavozimlariga olib keldi. Qolaversa, qora tanli erkaklarni qora tanli ayollarni zo'rlashdan va boshqa har qanday jismoniy zo'ravonlikdan himoya qilishga chaqirdi. Malcolm yuzlab narkomanlarga bu illatdan qutulishga yordam bergan. Janob X Makkaga jo'nab ketishdan burun 1964-yil 3-aprelda o'zining unutilmas nutqlaridan biri, ovoz yoki o'q deb nom berilgan nutqini e'lon qildi. Bu nutq butun dunyo bo'ylab inson huquqlariga bo'lgan e'tibor g'oyatda kuchayib borayotganidan darak berardi. Malcolm bir qator siyosiy ssenariylarni olg'a surib, afroamerikaliklarni saylov jarayonida faol ishtirok etishga undadi. U tinglovchilarini, agar ularning farovon yashashi bilan bog'liq ijtimoiy va iqtisodiy masalalar hal etilmasa, turli sinflar o'rtasida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan zo'ravonlik haqida ogohlantirdi. Malcolm ushbu mashhur nutqida tinglovchilarning inson huquqlari va xalqaro huquqlarga bo'lgan rag'batini oshirish yo'lida musulmoncha e'tiqodi va yondashuvini birinchi o'ringa qo'ygan edi. Voiz nutqi yakunida shunday degan edi: "To'g'ri, biz musulmonmiz, dinimiz islom, lekin afsuski, bu siyosatimiz, iqtisodiy va ijtimoiy faoliyatimizni dinimizga moslashtira olmayapmiz." U endi siyosatni islom bilan uyg'unlashtirmoqchi edi. Malcolm insonlarning hamma sohada teng bo'lishi uchun kurashi jarayonida har bir vatandoshning ishtirok etishiga erishishni maqsad qilgan edi. "Biz har qanday odam bilan, har qanday makonda, istalgan vaqtda va har qanday usulda yomonliklarni, jamiyatimiz ahlini qiynayotgan siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy yovuzliklarni daf qilish yo'lida hamkorlik qilishga majburmiz." Malcolmning maqsadi o'z auditoriyasini nafaqat AQShdagi siyosiy harakatlarga undash, balki butun dunyodagi tubjoy xalqlarning inson huquqlari uchun kurashga bel bog'lashlarini o'z ko'zlari bilan ko'rish edi. Yagona Allohga sig'inish uchun bunyod etilgan eng ko'hna uy Baytullohda haj arkonlarini bajarayotib, Malcolm o'zi ilgari eshitgan yoki orzu etgan narsaga shohid bo'ldi. Turfa xil rangdagi va turli ijtimoiy darajadagi insonlarning bir e'tiqod ostida yagona ilohga sajda uchun tenglikka erishuvi, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ta'lim bergan islomning haqiqiy mohiyatini ongi ila fahm etgan Malcolm endi inson duch keladigan muammolarga Alloh tomonidan qadim zamonlardan beri buyurilgan aqida va ibodatlarni rad etish, soddaroq aytganda Alloh buyurganidek yashamaslik bevosita sabab ekanini angladi. Odamlarning eng yaxshisi Allohga ixlos bilan bandalik qiladigan va o'zaro munosabatlarda Alloh buyurganidek yo'l tutadiganlardir. Malcolm barcha odamlar mana shunday e'tiqodni qabul qilganidan boshlab, tom ma'noda teng yashashlari mumkinligini tushunib yetdi. U taassurotlarini bunday ifodalaydi: "Men hech qachon bu yerdagidek, Baytullohdagidek samimiy mehmon do'stlik va haqiqiy birodarlik ruhining guvohi bo'lmaganman. Qadimgi muqaddas zaminda, Hazrat Ibrohim va boshqa payg'ambarlar parvardigorining uyida har xil rang va irqqa mansub odamlar birodarlik ostida birlashadilar. Kelganimga bir hafta bo'lgan bo'lsa-da, ko'rganlarimdan nihoyatda hayratlandim. Atrofimdagi turfa rangli odamlarning menga ko'rsatgan samimiy muomalasi ruhimga ajib iliqlik olib kirdi. Muqaddas Makka shahrini ziyorat qilish baxtiga muyassar bo'ldim. Dunyoning turli burchaklaridan 10 minglab ziyoratchilar bor edi. Ular ko'k ko'zli, sariq ranglilardan tortib, qora tanli afrikaliklarga qadar turfa xil rangda edi. Biroq biz hammamiz faqat bitta ibodatni ado etdik. Amerikadagi tajribalarimdan kelib chiqqan oqlar va oq bo'lmaganlar o'rtasida hech qachon uyg'unlik bo'lmaydi" degan qarashimga ters o'laroq, bu yerda hammamiz o'zaro birdamlik va birodarlik ruhini namoyish qildik. AQShda Malcolm afroamerikalik erkak sifatida ijtimoiy, iqtisodiy va irqiy adovatga duchor bo'lgandi. Ammo muqaddas zaminda unga tamomila hurmat bilan munosabatda bo'lishdi. Shundan so'ng Malcolm X ilk bora oq tanli odamni dushman sifatida emas, balki o'z do'sti, birodari sifatida his qildi. U butun insoniyatga nisbatan uyg'ongan xayrixohlik tuyg'ularini Amerikaga ham o'zi bilan olib ketdi. Ayni paytda o'z xalqini ikkiga ayirib kelayotgan irq muammosini hal qilishdan bosh tortgani sabab Amerika davlatidan hisob so'rash yo'lidagi siyosiy ogohlik va hushyorligini ham yo'qotmagandi. Malcolm faqirlikda yashadi. Moddiyat bilan chiqishmas, uni rad etardi va shu orqali o'zini dunyoviy lazzatlardan to'sardi.
islom millatidagi faoliyatining avvalida u kambag'allik qasamini ichgandi. Garchi u islom millatidan ma'lum miqdorda pul olib turgan bo'lsa-da, kimniki pulda muhtojlikda ko'rsa, o'zidagi borini unga berib yuborardi. Uning eski bir mashinasi bor edi. U buzilib qolgan vaqtlarida piyoda yurar yoki avtobusdan foydalanardi va bundan mamnun edi. Malkolm islom millati tashkilotidan ajralgach, maoshsiz qoldi. So'ng shu qadar qo'li qisqa bo'lib qoldiki, Makka ziyorati haj uchun hatto yangi oyoq kiyim sotib olishga ham qurbi yetmadi. Hajga borish pulini ham o'gay singlisi Ella Collins bergandi. 1964-yil dekabr oyida Oxford universiteti va Londondagi masjid talabalari Malcolm X ning oyoq kiyimida teshik borligini payqashgan. Tashkilotni tark etgandan so'ng islom millati uni va oilasini o'ziga berilgan uydan chiqarib yuborish uchun unga qarshi da'vo arizasi bergan edi. Islom millati sud jangida g'alaba qozondi va 1965-yilning fevralida uydan chiqib ketish to'g'risida qaror qabul qilindi. Umrining so'nggi haftasida Malcolm va uning oilasi boshpanasiz qoldi. Agar uy yong'inga uchramaganida edi, ular o'sha haftaning o'zida haydalgan bo'lishardi. U vafot etganida bisotida bor yo'g'i 150 dollar bo'lgan. Malcolm hech qachon o'zining yangi falsafasini komil rivojlantirish imkoniyatiga ega bo'lmadi. Men hech qachon keksalik yoshiga yetmasam kerak deb o'ylayman degan edi u o'zining biografiyasini yozgan Alex Haley'ga. Darhaqiqat, 1965-yil 21-fevralda Harlemdagi Audubon balzalida bir necha yuz kishilik auditoriya oldida nutq so'zlashga tayyorgarlik ko'rayotganida uni 3 kishi otib o'ldirdi. O'shanda u atigi 39 yoshda edi. Janob X islom haqida shunday degan edi: "Amerika islomni tushunish kerak, chunki bu uning jamiyatidagi irqiy muammolarni yo'qota oladigan yagona dindir. Musulmon olamiga qilgan sayohatlarim mobaynida men Amerikada oq tanli deb hisoblanishi mumkin bo'lgan, biroq islom dini ularning ongidan oq irq ustunligi zihniyatini olib tashlagan odamlar bilan uchrashdim, suhbatlashdim, hatto ular bilan ovqatlandim. Rangidan qat'iy nazar, barcha birgalikda kechirgan bunday samimiy va haqiqiy birodarlikni umrim bino bo'lib ko'rmaganman. Men aytayotgan bu so'zlar sizni hayratda qoldirish mumkindir, ehtimol. Biroq bu ziyoratda men shohid bo'lgan va boshdan kechirgan narsalar mening ilgarigi fikrlash tarzimni qayta ko'rib chiqishga va oldingi xulosalarimni bir chetga surib qo'yishga majbur qildi. O'zimning qat'iy pozitsiya va prinsiplarimga qaramay, men har doim faktlarni mardona tan olishga, yangi tajriba va yangi bilimlar paydo bo'lishi asnosida hayot haqiqatlarini boricha qabul qilishga intiladigan odamman. Men mudom ochiq fikrli bo'lishga, haqiqatni, haqni oqilona yo'l bilan qabul qilishga harakat qilib yashadim. Men shuni angladimki, agar oq tanli amerikaliklar Xudoni yakka-yu yagonaligini qabul qilsalar, ehtimol shundagina insonning ham asli birligini qabul qilgan ranglardagi tafovutlarga qarab boshqalarga baho berishni, ularga to'sqinlik qilishni va yoki ularga ziyon yetkazishni to'xtatar edilar. Insoniyatning 4dan 1 qismini tashkil etuvchi 2 milliarddan ziyod kishining e'tiqodi sanalmish islom dinining birlashtiruvchi kuchiga bundan ortiq qanday guvohlik bo'lishi mumkin? Bu Malcolm X ishongan, dunyoni irqchilik illatlaridan xalos qila oladigan yagona e'tiqoddir. Islom irqiy yoki milliy ustunlik g'oyalarini rad etuvchi va barcha odamlarning oliy ekani, ularning fitriy huquqi deya e'tirof etadigan dindir.